Assalomu alaykum. Hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing. Respublikada ov qilish va ovchilik xo'jaliklari faoliyatini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilinib, unga ko'ra 2024-yil 1-sentyabrdan ovchilik xo'jaligini tashkil etishning quyidagi tartibi o'rnatildi. Ov qilish faqat ovchilik xo'jaliklari hududida amalga oshiriladi va ovchilik xo'jaliklari hududidan tashqarida ov qilishni amalga oshirish taqiqlanadi. Ovchilik xo'jaliklarini tashkil etish uchun yer yuridik va jismoniy shaxslarga elektron onlayn auksion orqali 49 yil muddatga quyidagi bosqichlarda ijara huquqi asosida ajratiladi. Birinchi bosqichda 10 yil muddatga investitsiya va shartnomaviy majburiyatlarini bajarish natijalariga ko'ra. Ikkinchi bosqichda 10 yil muddatga. Uchinchi bosqichda 29 yil muddatga. Bunda 2 yil muddat ichida yovvoyi hayvonlarni yetishtirish va takror ko'paytirish bo'yicha pitomniklar infratuzilmasi yoki takror ko'paytirish uchastkasi tashkil qilinmasa, ijara shartnomasi bekor qilinadi. Elektron onlayn auksion g'olibi bo'lgan yuridik va jismoniy shaxslarga ovchilik xo'jaliklariga ovchilik bazalari va pitomniklarga tutash hududdagi ov qilish joylari ovchilik xo'jalikni yuritish uchun biriktirib boriladi. 2024-yil 1-oktyabrdan ovchilik guvohnomasi muomalaga layoqatli 18 yoshga to'lgan, o'quv kurslarini tugatgan va test sinovlaridan muvaffaqiyatli o'tgan jismoniy shaxslarga yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali 2 yil muddatga beriladi. 2024-yil 1-sentyabrdan esa yovvoyi hayvonlarni ko'paytirish joylarini, kichik safari parklar va ov turizmini tashkil qilgan ovchilik xo'jaliklari 3 yil muddat mobaynida mol-mulk va yer solig'ini 50%ga kamaytirilgan soliq stavkalari bo'yicha, shuningdek, aylanmadan olinadigan soliqni 1% miqdorida to'laydi. Zargarlik buyumlarini ishlab chiqarish sohasini yanada rivojlantirish va ularning raqobat bardoshligini ta'minlash chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmoni qabul qilindi. Unda belgilanishicha, 2024-2026 yillarda Buxoro va Namangan viloyatlarida bittadan hamda Toshkent shahrida ikkita zargarlik markazlari tashkil etiladi. Zargarlik markazlarida tadbirkorlik subyektlari uchun zarur infratuzilma yaratiladi. 2025 yil yakunigacha qimmatbaho metallar va qimmatbaho toshlardan yasalgan zargarlik hamda boshqa buyumlarning yillik ishlab chiqarish hajmlari 1 milliard AQSh dollariga va eksport ko'rsatkichi 100 million AQSh dollariga yetkaziladi. Farmonga muvofiq tashkil etiladigan zargarlik markazlaridagi ishlab chiqaruvchilarga qimmatbaho metallarni kechiktirib to'lash sharti bilan sotishda 90 kun ichida amalga oshirilgan to'lovlar qismiga foiz hisoblanmaydi. 91 kundan boshlab 180 kungacha amalga oshirilgan to'lovlar qismiga yillik 3% miqdorida foiz hisoblanadi. Mazkur hujjat bilan kiritilayotgan yana bir yangilik endilikda tayyor zargarlik buyumlariga import bojxona boji kamaytiriladi. Ya'ni 2027 yil 1 yanvargacha O'zbekistonga olib kiriladigan tayyor zargarlik buyumlariga nisbatan import bojxona bojlari 20%dan 10%gacha kamaytiriladi. 2024 yil 1 noyabrdan esa chet elda ishlab chiqarilgan zargarlik buyumlarini basharti ular bo'yicha bojxona to'lovlari amalga oshirilgan ganligini tasdiqlovchi hujjatlar bo'lmasa, sotuvga qo'yish va chakana savdoda realizatsiya qilish man etiladi. Bunda ushbu tartib buxgalteriya hisobi qonunchiligiga muvofiq 2024-yil 1-sentyabrgacha rasmiylashtirilgan, kirim qilingan zargarlik buyumlariga nisbatan tatbiq etilmaydi. Shuningdek, jismoniy shaxslarga og'irligi 200 grammgacha bo'lgan kumushdan hamda 65 grammgacha bo'lgan oltin va boshqa qimmatbaho metallardan yasalgan tayyor zargarlik buyumlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasi to'ldirmasdan, ushbu miqdorlardan ortiq bo'lganlarini yo'lovchi bojxona deklaratsiyasi asosida O'zbekiston bojxona hududidan tashqariga olib chiqishga ruxsat beriladi. Voleybol sport turlarini yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori bilan voleybol sporti yanada rivojlantiriladi. Qarorga ko'ra 2025 yildan har yili an'anaviy tarzda quyidagilar o'tkazib boriladi. Oliy ta'lim muassasalari talabalari, professional ta'lim va umumiy o'rta ta'lim muassasalari o'quvchilari o'rtasida voleybol star O'zbekiston kubogi, vazirlik va idoralar xodimlari o'rtasida 3 bosqichli tuman, shahar, viloyat, respublika voleybol sport turlari bo'yicha
bo'yicha Yangi O'zbekiston Respublika musobaqasi. Umumiy o'rta ta'lim muassasalari yuqori sinf o'quvchilari o'rtasida 3 bosqichli maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi kubogi. Nogironligi bo'lgan shaxslar o'rtasida para voleybol sport musobaqalari. 2025-yildan har 2 yilda bir marta voleybol bo'yicha Markaziy Osiyo voleybol assotsiatsiyasi Gavaga a'zo davlatlar o'rtasida Buyuk Ipak yo'li xalqaro turniri o'tkazib boriladi. Toshkent shahar bolalar ko'p tarmoqli shifoxonasini tashkil etish to'g'risidagi hukumat qarori bilan Zangiota 2 shifoxonasi faoliyati tugatilib, uning o'rnida davlat muassasasi shaklidagi 500 o'rniga mo'ljallangan Toshkent shahar bolalar ko'p tarmoqli shifoxonasi tashkil etilmoqda. Bolalar shifoxonasining asosiy vazifalari quyidagilar etib belgilandi. 18 yoshgacha bo'lgan bolalarda zarur tibbiy tekshiruvlarni o'tkazish, ularga yuqori malakali tibbiy konsultativ hamda ixtisoslashtirilgan statsionar yordamini ko'rsatish, tuman tibbiyot birlashmalariga amaliy metodik yordam berish, Toshkent shahar tibbiyot muassasalari amaliyotiga zamonaviy tibbiyot texnologiyalari va boshqaruv usullarini joriy etishda ko'maklashish, tibbiyot xodimlarini tayyorlash, qayta tayyorlash va ularning malakasini oshirishda ishtirok etish. 2024-yil 1-sentyabrgacha bolalar shifoxonasining bino va inshootlarda zarur qurilish hamda ta'mirlash ishlarini o'tkazish orqali uni bolalarga tibbiy yordam ko'rsatishga moslashtiriladi. Qonunchilikdagi shu va boshqa xabarlar bilan Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanali orqali tanishishingiz mumkin. Xayr-salomat bo'ling.